Hammaga salom. Siz ma'lumotlar bazasi kanalini tomosha qilmoqdasiz. Okeanlarda turli xil jonivorlar yashaydi. Ularning ayrimlari juda ham chiroyli, yana ayrimlari juda ham xavfli, yana ayrimlari ham chiroyli, ham xavfli bo'ladi. Bu jonivorlarning qay birlari xavfsiz, qay biri xavfli ekanini qanday qilib bilish mumkin? Sohilda sayr qilib yoki dengizda cho'milib qanday qilib tirik qolish mumkin? Ushbu videoda eng xavfli suv jonivorlari haqida ko'rsatamiz. Olovli koral. Nima sababdan g'avvoslar qo'lqop taqib yurishadi? Bunga sabab olovli korallardir. Bu mitta organizmlarning ichida zaharli moddalar bo'ladi. Zahar gohida kuchsiz, gohida esa xavfli bo'lishi ham mumkin. Korallardan zarar ko'rgan insonlarda bosh og'rig'i, ko'ngil aynishi kuzatiladi. Bu juda ham yoqimsiz albatta, ayniqsa suv ostida bo'lganingizda. Shuning uchun ham suv tubiga sho'ng'ishdan oldin yaxshilab himoyalanishni unutmang va hamma narsalarga ham tegavermang. Gulsimon dengiz tipratikani. Bu dengiz tipratikani juda ham go'zal hamda juda ham xavflidir. Undagi zahar ta'sirida inson o'zini boshqara olmay qoladi va vafot etadi. Dengiz yoki okeanlarda cho'milayotib bunday jonivorlarga duch kelish ehtimoli katta. Shuning uchun ham ehtiyotkorlikni unutmasdan oyoq ostiga qarab yurish kerak. Dengiz tipratikanini bosib olganlarning ko'pchiligi zahardan emas, og'riqdan halok bo'lishadi. Hushlarini yo'qotib cho'kib ketishadi. Assalomu alaykum aziz do'stlar, butun dunyoda koronavirus xavf solib turgan bir paytda sog'sog'lik o'z mijozlarini himoya qilish maqsadida har bir klientiga bittadan maskani mutlaqo bepulga sovg'a qilishni boshladi va undan tashqari soch soqol chiqaradigan, bir oyda 8 kilo 10 kilo semirtiradigan, bir oyda 8 kilo 10 kiloga ozdiradigan, oq dog'larni ketkizadigan, psoriazni ketkizadigan, qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan, 100% garantiya beriladigan boshqa dori-darmonlarni ham olishingiz mumkin. Sog'sog'lik sizning sog'lig'ingiz uchun qayg'uradi. Konus zamon chig'anoq. Bunday chig'anoqlar kolleksionerlar orasida juda mashhur, lekin undagi go'zallikka mahliyo bo'lmaslikni maslahat beraman. U juda ham zaharli. Olimlarning aytishicha, undagi bir tomchi zahar 20 odamni halok qila oladi. Zahar nafas yo'llarini ishdan chiqaradi hamda insonni nobud qiladi. Unga sigaret chig'anoq deb nom berishgan. Negaki bu chig'anoq chaqqanidan keyin sizni umringiz bir dona sigaret chekkunicha qoladi xolos. Portugaliya qayiqchasi. Bu jonivor juda ham chiroyli ko'rinadi. Uni ko'pchilik meduza bilan chalkashtiradi. Shuning uchun ham uni yolg'on meduza ham deb atashadi. Bu jonivorlar asosan Hind hamda Tinch okeanidagi tropik hamda subtropik o'lkalarda uchraydi. To'lqinlar gohida ularni boshqa joylarga ham oqizib keladi. Bu jonivorlarni Portugaliya askarlari desa ham bo'ladi. Negaki bu yaxlit bitta jonivor emas. Ko'plab mitta organizmlar bir butun bo'lib yashaydi. Uni paypaslagichlari 900 cm yetishi mumkin. U bu paypaslagichlari orqali baliqlarni ovlaydi. Xayriyatki bu paypaslagich zahari odamga uncha zarar yetkazmaydi, lekin juda ham og'riqli. Uni zahari bir necha kungacha o'z kuchini yo'qotmasligi mumkin. Og'riqni qoldirish uchun muz bosing. Shuning uchun ham sohilda bo'lganingizda juda ham ehtiyot bo'ling. Dengiz iloni. Dengiz ilonlarining ko'pchiligi quruqlikda yashovchi ilonlardan ko'ra ancha zaharli bo'ladi. Nima sababdan bunday deysizmi? Kuchli zahar baliqlarni o'ldirish uchun kerak. Baliqlar esa juda ham chaqqon bo'lishadi. 2 marta tishlagani qo'yishmaydi. Ko'p hollarda dengiz iloni zahriga qarshi dori topiladi. Lekin bir turli dengiz iloni bor. Undan uzoqroq yurgan ma'qul. Burundor Engidrina iloni. Uni bir tomchi zahari 3-ta odamni o'ldiradi. Bu zahar ham nafas yo'lini ishdan chiqaradi. Bunday ilonlar juda ham chuqur joylarda yashaydi. Kam hollardagina insonlarga ro'baro keladi. Yo'l-yo'l qanotli baliq. Ko'pchilik odamlar qanotli baliqlarni juda ham chiroyli deyishadi. Ular Karib dengizida hamda Atlantika okeanini sharqiy qismlarida yashaydi. Uni zahri odamni halok qilish uchun kamlik qiladi, lekin undan zarar ko'rganlar og'riq juda ham qattiq bo'lishini aytishadi. Bunday baliqni bosib olgan baliqchilardan biri shunday degandi. Og'riq kuchliligidan oyoqlarimni kesib tashlashlarini iltimos qilgandim. Bu baliqlarga tegmasangiz, ular ham sizga teginmaydi. Ehtiyot bo'lgan ma'qul. Dengiz arisi. Bu meduzani tishlari yo'q, lekin juda ham xavfli. Dengiz arisi chaqqan joyda qizil toshmalar toshadi. Keyin esa yurak sohasida og'riq kuzatiladi. Zararlangan insonni zudlik bilan shifoxonaga olib borish lozim. Aks holda halok bo'lishi aniq. Meduzalarga umuman teginib bo'lmaydi. Ularni ko'plari zaharli bo'lishadi. Bundan tashqari, sohil joylardagi ogohlantiruvchi belgilarga e'tibor bering. Jarroh baliq. Bu baliqni dum qismi juda ham o'tkir bo'lgani sabab shunday nom berilgan. Bu dum inson barmog'ini kesib tashlashga ham qodir bo'ladi. Agar bu baliqni ko'rib qolsangiz, qaltis harakatlar qilmang. Agarda uni jahliga tegmasangiz, sizga ham tegmaydi. Indoneziya igna balig'i.
Bu balık dünya okeanlarını tropik hamda subtropik ülkelerde uçuraydı. Nomidan ham ko'rinib turibdi ki, uni burni uzun hamda o'tkir. Igna balık gohida suvdan atılıp çıkıp insonga ham tashlanishi mumkin. Agar da o'z vaqtida shifokorga murojaat qilmasangiz, halok bo'lishingiz aniq. Shohdor balık. Bu balık ko'pincha do'stona harakatlar qiladi, lekin uni iniga yaqinlashadigan bo'lsangiz, sizni chaqib olishi aniq. Ular zaharli emas, lekin tishlari juda ham o'tkir. U tishlagan joyni davolash talab qilinadi. Ko'pincha havaskor g'avvoslar bu baliqlardan zarar ko'rishadi. Agarda siz ham dengizdagi zararli jonivorlar haqida bilsangiz, bu haqida albatta kommentariyalarda yozib qoldiring. Videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.